Assalomu alaykum aziz birodarlar, Alloh kelinglar xayrli va barakotli qilsin. Bilganga takror va bilmaganga bu yangi model tavsifini aytib o'tamiz. Bu Wi-Fi free. Batareyasi 88 kilovat, 475 kilometr yuradi. Turvida, ya'ni oldi orqa motorlik. Xo'p, 510 kilovatli motor joylashgan. Otti kuchiga 694 otti kuchiga hisoblanadi. Xo'p, 100 kilometrga turu 10'dan 7 saniye sekundda 100 ga chiqa oladi. Maksimal tezlik 200 kilometr soatiga. Xo'p, buni uzunligi turu 9, salkam 5. Eniga 1.9, mana meni ko'rib turasizlar. Bo'yiga deganim, eniga 1.6. Xo'p. Atroflarni ko'rsatib o'taman. Ichki saloni. Orqa ko'rinishi. Wi-Fi free. 475 yuradi. Onda orqa tortadi. Judayam kuchli mashina hisoblanadi. Lyuki bor. Panorama lyuk. Tonirovka qilingan. 360 kamera. Oldida ham kamerasi bor. Registrator. Hamma yo'q joyda. Narxi 62 000 dollar.